Yurishingni qara. Aka, asabiylashmang. Nima qilamiz? Hozir hal qilamiz, Давай, hozir. Tez-tez hal qilgin. Bo'ldi, aka. Alo. Ukam, yaxshimisan? Mani заказ im nima bo'ldi? iPhone 6. Bittasi kelinga, bittasi ishing bo'lmasin de. Ikkinchisi kimgaligi? To'xtab tur, qilib yuboraman o'zim. Alo. Shahzod, yaxshimisan? Ozgina muammo bo'lib qoluvdi, moshinamni urib oluvdim a. Ishga endi chiquvdim, yonimda ham pul yo'q edi, uyda ham pulim yo'q edi, o'rtoq. Ozgina yordam qilib tur. Yo'q, o'rtoq, hozir puldan muammo ko'p. Molga tikib yubordim. Ozgina bo'lsa ham ilojisi yo'qmi, o'rtoq? 50 dollar pulim bor lekin. Xo'p, o'rtoq. Yo'q demaganingga ham rahmat. Bo'pti, mayli. Sog' bo'l. Bekzod? Iye. Assalomu alaykum. Va alaykum O'rtoq, assalom, yaxshimisan? Shuhrat, yaxshimisan? Nima qilyapsan bu yerda? Tinchlikmi? Ko'rmaysanmi, palakat? Bittasi siquvdi, turgan mashinani burdimda. O'rtoq, xafa bo'lmasang, pul topishim kerak edi. Keyin yana gaplashamiz. O'zingga hech narsa qilmadimi? Yo'q, hammasi joyida, o'rtoq, yaxshiman. O'rtoq, mani kvartiram puli bor edi. Mana shuni olib qo'y. Yo'q, o'rtoq, men bu pulni ololmayman. Ovur o'rtoq. Xos. Men bu bugun Yo'q, ishlaganim. endi unaqa qilma. Kerak emas, Shuhrat. Ovurgin. Pul topiladi, menga Alloh yetkazadi. Gaplashamiz. Bo'pti o'rtoq, men Shuhrat. ketdim. Kimdir birini bersa, kimdir borini berar. Ha, nima bo'ldi? Ha. Hal qildingmi? Bo'ldi, aka. Aka, faqat shunga rozi bo'ling. Borish. Muammolarimizga o'zing yengillik ber, o'zing oson qil. Alo, Adasi, o'rlabe onasi. bugun ijara pulini berishimiz kerak esingdami? Bo'ldi, o'ylama, o'zim hal qilaman. Rahmat adasi. Xo'p, Yaxshi ishlang. mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi aka? Uzr, kuttirib qo'ydim. Buyurtma sizgamidi? Manga aka. Faqat shoshmay turing. Aka, mana shu pulni olib qo'ying. Tushunmadim. Hadya deb qabul qiling. Bu ishni ham bir hikmati bor. Ko'nglim shu ish xoladi aka.